hammasiz yaxshilarimiz va bizlarni har doim kuzatayotgan aziz kuzatuvchilarimiz. Ayni daqiqalarda biz Qo'shko'prik mahallasiga yetib keldik va mana shu yerga o'z tavallud ayyomini nishonlayotgan Manzura onajonimizni o'qishining mehribon o'g'illari Sherzod aqonomlardan tabriklab, chiroyli sovg'a bilan xursand bo'lib chiqamiz. Bizlarni kuzatishda davom eting, ketik azizlarim. Hech kim qila olmas tavakkal. Assalomu alaykum. Mana shu fayzli xonadonning aziz sohibi sohibalari, mana shu yerga turgan bir-biridan chiroyli mehrlar yo'yim. Aziz mo'tabar onajonlarim, biz yo pazravlini jamoasi bugun mana shu xonadonning jannati mo'tabar aziz insoni Manzura onajonimizni tabriklash uchun keldik. Chiroyli qarsaklar mana shu insonchi bo'lsin. Qani o'zlari. Assalomu alaykum odajon aziz avvalan bor emizangi rezi xursandiyatom muborak bo'lsin. Qutsa shubi. Sağol denip dam yavu etkenim az nomi ki tabrik adam bom da? Az nomi ki! Sürpriz ne? Ne tasam sen nasıl? Ma bacho oldu. Kimse de ma bacho oldu da bizde. Akadomar. No son. Kezaro. Ma bacho oldu. Ne mi bak akadomar? Sabi sen çakun ne mi bak? Aha boş oldu. Aha boş oldu. Baba şurup da boş oldu. Ne yaptın mı? Kutu bana kuftan mı? Ne? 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 Ben Azami, Şerzot. Sınırtın. Model Jönü Aziz, İmrizi Akir Rızı Kursan Detona. Hem şu an Aziz Oton Avrumlu Harakat kadar Mekhi Fazlan Dottom. Çünkü Mekhi Rızı Kursan Dey Model Jönü'nün azadır özdaşı Ama bak Aziz Oton Avrumlu'da Hoşu Kursan Kudim Kuta Harakat kadar Azvara Şunu Tufuhoy Bekhtarin Tayyor kadar Model Jönü. Ama bak ham xin xoşu xursan boşet mögüm. Hangi güzelse ki rezi xursan beton bardağın boşet mögüm. Şimdi o bayak sağol dani budam. Her yak insan rezi zaldır. Zaşak niyatay ne ekmek kadas. İmrez sirna boşet şimdi dardilaton çöy niyat kadet. Rahman bagi modar jonim xayrizi xursand va parvardigor shuma imriz rasonde har yak inson orzu mekada sam xay rozi xursandish va nasib kadan albatta shuma bay nasib shudas va mekhoyam ki sari farzanda toba sari kelin nevara toba du ogu ishda hama vaq sog va salomat da garde gufta az nomi farzanda ton az nomi kelin hoton qabul qilin ham qur'oni karima shuma bo mitay modar jon dardlaton chiqay niyat xudo boshad hamma hamisha xudo mehribon jome amal kunat zodrizi ton muborak boshad Merhaba, ben Aşı Soğuk'a mehriban, oradayım.
boshqa bahor kabi, gul kabi ochilishini istagan holatda bo'lgan farzandingiz o'zingizga o'xshagan chiroyli gullarni sovg'a qilmoqdilar. Faqat kulib, mana shu beg'ubor yuzingiz doimo tabassumni ko'rishni chin dildan xohlaymiz. Sovg'alar muborak bo'lsin. Marhamat, onajon. Bugun o'ylaymizki, siz xursand bo'ldingiz va farzandlaringiz qo'llaridan kelguncha kelinlaringiz sizni xursand qilishga harakat qilmoqdilar. Mana shu mehribon aziz insonlaringiz, farzandlaringiz nomlarida hozir to'rt misra she'r o'qib bermoqchiman siz uchun aziz onajonim. Sen uchun poyingda poyandoz bo'lay ona. Dunyoga keltirding bo'lib parvona. Boshingdan o'g'irib suv ichay o'zim. Kel o'zim hoji qilay mehribon onam men uchun dunyoning tashvishi ketdi g'amlarni unutib chopib borayin agar imkon qolganda umrimda ham bir kun onajon o'zim seni hoji qilayin mehribon qo'llaring oq yuvib oqtara o'stirdi ulg'aytirdi hech kimdan kam qilmay men ham boshqa hoji onalardan kam qilmay o'zim sizni hoji qilay ona dilingizda niyatlaringiz bisyor ba'zida ko'nglingizga berdim ko'p ozor shunda ham bolam deb takror yuribsiz mehribon farishtam onam o'zim sizni hoji qilaman onam mayli imkon bersin Allohim menga Fırsat g'animatdir. Onam g'animat. Men uchun baxtimga bo'ling siz salomat. O'zim sizni hoji qilayin ona. Poyingizda tiz cho'kayin ona. Mehribon onajonlarimiz, yagonamiz, farishtamiz. Bugun sizga nimalarni niyat qildingiz deb qayta-qayta savol berganimda har safar onajonlar Bolam omon bo'lsin. Bolam sog'-salomat yursa bo'ldi deysiz. Bugun ham mana shu so'zni aytingiz. Onajonim, mehribonginam. Bu hayotda farzand uchun nima deb savol berganingizda biz farzandlar ham bir narsani aytamiz. Aziz onajon, otajonimiz, sizlar bor. Biz eng boy farzandlarmiz. Sizlar bor, biz mag'rurmiz. Sizlar borsiz, biz sarbalamiz. Mana shuning uchun ham biz hamisha xursandlikda yuramiz. Borligingiz uchun tashakkur deymiz. Mana shu kam bo'lsa ham ko'p o'rnida ko'rasiz bu sovg'alarning boshlanishidir. Aziz onajonim, farzandlaringiz, kelinlaringiz tomonidan eng chiroyli sovg'alar hali oldinda sizni kutib turmoqda va inshaalloh mana shu niyatlarga albatta erishasiz deya bugun mana shu chiroyli kunimizda o'zlarining tilaklari, dil izhorlari bilan kelgan aziz mehmonjonlarimga xush kelibsiz degan holatda so'z navbatini sizlarga beramiz. Marhamat, tabriklaringiz bo'lsa agar mehribon onam uchun. Bu dunyoda suyangan bir tog'im bordir. Hamma narsadan aziz bir bog'im bordir. Ko'zim nuri asragay ardog'im bordir. Mening aziz onam, onajonginam. Assalomu alaykum mehmonoy aziz, qudoviy muhtaram, xoharoni muhtaram. Xushomadaytan nuri dida tojisar. Mana imroz xursandiman, mana asnoma, rozi tavaldoshom, ilim sabbaro, mana inkas chor pisar, kavokada, chor kelin avardan, mana kelinoshom ham doktar, ham kelin shuda xizmatoshom kada gashten, ilim sabbadare, mulakim ki kushib pirshave, huzuri haminoy dida, ana dogoy shuda gardedu, mana nevaroyam kaloshse, inoboyam kelinoy naz galta, Toyakok ne du? Hay mulakem ki doğu işte kendi tom, xoşuma de tom mu bir diye tojisa. Ne
shoma di tome na kodri di tato di sa imlo eske na mueve zi tavar da shom da silo he bi hon kati qosha pir shama oni kunan ösi kunan pebe badavla tu bai sa shama ama vaqt ba chogo shom na ke no shom ke sa o salomat ra rahmat rahmat Loim sal patare, sali momba sok salomat karde. Im so anchin kame kak vay umet, umet vay kunet, im so loikam haç barak tamba nasip kuna. Loim. Kelin azizlerim, yedi semana şunday çiroyli bakhtli konumuzning. Asosiy sovg'asi bo'lmoq, onajonimizning o'zlariga o'xshagan mana shu shirinliklarini birgalikda chiroyli niyatlardan qilamiz. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Baxtli kuningiz muborak bo'lsin deymiz. Qarsaklar bo'lsin. Chiroyli kunimizni hamisha esda qolarli bo'lish uchun hozir barchangizni onajonim bilan birgalikda esalikka rasmga chaqiraman. Ana undan keyin esa barchamiz davramizni to'ldirib raqsga tushamiz. Marhamat azizlarim. Yo, that's who you are. You're your man. You're my man. My baby, who's your man?
شب بیو تصویر من دنیای من بیمار من دقا بخوشی به شب بیمار